O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining saylovlardan keyingi dastlabki 12 qadami. 7-qadam. Parlamentdagi fraksiyamiz mulkchilik shakli va moliyalashtirish manbalaridan qat'iy nazar, barcha tibbiyot muassasalarida bepul taqdim etiladigan majburiy tibbiy xizmatlar ro'yxatini qonun bilan tasdiqlashga erishishni ko'zlagan. Qonunchilik palatasi xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlariga deputatligiga saylovlarda O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi nomzodlariga ovoz berish bilan bizga ishonch bildiring. Biz yuksak ishonchingizni oqlash va oldimizdagi 12 qadamni tashlash uchun qat'iy kurashamiz.